Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar va bolajonlar. Sog'-salomatmisizlar? Bolajonlar, uyda karantin qoidalariga amal qilib, o'zimizdan kattalarning so'zlariga quloq solib yuribsizlarmi? Barakalla bolajonlar. Bolajonlar, bugungi onlayn faoliyatimizda sizlar bilan geometrik shakllardan foydalanib, baliqcha shaklini yasaymiz. Buning uchun bizga rangli qog'ozlar, yelim va qaychi kerak bo'ladi. Bolajonlar, baliqni gavda qismini qirqib oldim. Vaqtimiz chegaralangan bo'lgani uchun men oldindan tayyorlab oldim. Bolajonlar, qaranglar, baliqimizning tana qismi qaysi geometrik shaklga o'xshar ekan? Juda to'g'ri. Avval simon shakliga. Men bu shaklga yelim surtdim. Yopishtiraman. Mana uni yelimlab oldim. Endi uning suzgichlarini yopishtiramiz. Mana endi yuqoriga qism suzgichlarini yopishtiramiz. Bolajonlar, qaranglar, suzgichlarimiz xuddi uchburchak shimol shaklida. Bolajonlar, sizlar bu shakllarni qirqishda o'zingizdan kattalardan yordam so'rashingiz mumkin. Aks holda qaychini ishlatishda juda ham ehtiyot bo'ling. Mana bolajonlar, endi pastki qismi suzgichlarini yopishtirib olamiz. Mana bolajonlar, baliqchamizni suzgichlarini va tana qismini yopishtirib oldim. Endi uning ichki tanasini geometrik shakllar bilan bezaymiz. Bolajonlar, qaranglar, bu qanday shakl? Juda to'g'ri, doira shakli. Men buni baliqchamizning ko'zchasi qilaman. Mana uni yopishtirib oldik. Bolajonlar, bu qaysi shakl? Qaranglar, 1, 2, 3, 4 ta burchagi bor ekan. Qaysi shakl ekan? Juda to'g'ri, 4 burchak shakli. Uni ham yelimlab olaman. Bolajonlar, endi mana bu shakl qaysi shakl? 1, 2, 3, 3 ta burchagi bor, 3 burchak shakli. Uni ham yelimlab olamiz. Mana uni ham yelimlab oldik. Bolajonlar, mana bu qaysi shakl? Hech qanday burchagi yo'q, doira shakli. Barakalla bolajonlar. Endi uni ham yelimlab olamiz. Bolajonlar, endi mana bu shakl qanday shakl? 1, 2, 3, 4. 4 ta burchagi bor, faqat 4 burchagimizdan kvadratimizdan cho'zinchoqroq. Ikkala tomoni uzun, ikkala tomoni qisqaroq. Bu shaklimiz to'g'ri 4 burchak shakli. Uni ham yelimlab olamiz. Mana bolajonlar,
Endi mana bu shakl yarim doira shakli. Uni ham yelimlab olamiz. Mana bu ham yarim doira shakli. Baliqchamizni xuddi tangachalariga o'xshab ketadi, shundaymi bolajonlar? Barakalla. Uni ham yelimlab olamiz. Mana bolajonlar, baliqchamiz ham tayyor bo'ldi. U sizlarga yoqdimi? Unday bo'lsa, uyda harakat qilib ko'ring. Agar yoqqan bo'lsa, men sizlardan Telegram orqali javob kutib qolaman. Xayr bolajonlar, sog' salomat bo'ling.